Tamam rica ediyoruz ile kanalıma korkunuyor kursama. Bugünkü videoda Tora oğlu familiyamı uzgartırdım. Nasırdın Hocaev familiyasına Said Valiyev familiyası gibi uuttum ofisyalini. Bunda oğlu kopçeli, göçü Instagram ve boşka ismi tanım okladım. Familiyamı şu Said Valiyev de hesaplaşardı. Ve oylavi familiyamı uuttum ve şu carayonunu sizlerle uğraşmak için. Belki kim uçundur, şu muamma bulup uzgartırmak için bu yürgen busu. Qanaq qilib qilinish jarayonini qisqacha o'zimni tajribamdan qisqacha gapirib berishga qaror qildim. Ko'rishda davom eting. Birinchi o'rinda pasportning stoliga borib, shu pasportdagi familiyamni o'zgartirmoqchiman deb aytdim. Shunda ular aytgan javobi avvalambor o'sha tug'ilganlik haqidagi metrik guvohnomangni o'zgartirishing kerak, ZAGSga borasan deyishdi. Tug'ilganlik haqidagi guvohnomamni olgan ZAGSga bordim, Mirobod tumani dedi. O'sha borib gaplashganimda iloji bor deyishdi, shu ariza yozasan deyishdi va ariza yozdim, 22 ming yoki 23 ming so'm qaysidir uslugasi uchun pul berdim. Va yozib o'sha o'zimni propiskam bo'lgan Yashnobod tumanidagi joyimdagi ZAGSga yuborishdi arizani. Va o'sha yerga yubordim. O'sha Yashnobod ZAGSga borgandan so'ng ular ham o'sha ma'lum bir dokumentlar yig'ish kerakligi va ariza yozish kerakligini tushuntirishdi. Barcha ota-onam pasportlari, o'zimni rasmim, o'sha arizam, hamma dokumentlarni yig'dim, papkani ichiga tikilib, o'sha bu tomondan ham pasportni stolga olib borib, ma'lum bir otdelga topshiriladi, kanselyariyasiga. O'shanda o'sha RUVDga ular yuborishadi. RUVDda ma'lum bir oy yoki bir yarim oy ichida o'sha har bitta joydan tekshiruvlar o'tkazishadi. O'sha chet elga chiqqanlik, sudlangan, sudlanmagan, qayerda ishlab bo'lgan. Mani vaqtimga umuman chet elga umuman chiqmagandim. O'sha hali o'qishimni bitirmaganman, hech qayerda ishlamagandim dokumentalni va umuman hech qanday jinoiy javobgarlikka tortilmagan va hech qayerda ro'yxatda yo'q edim va shuni hisobiga balkim bir haftani ichida javob berib chaqirishdi va suhbatga chaqirishdi RUVDga. RUVDga borib o'sha suhbatda nima uchun o'zgartirayotganlik sababini psixologik kichik testlar o'tkazishadi. Shunda o'sha to'g'risini aytib, o'sha oilaviy familiyamga o'tmoqchiman, yagona o'g'ilman va familiyam o'sha butun oilamdagi insonlar familiyasi bilan bir xil bo'lishini va o'zimni o'sha keyinchalik bolalarimga ham shu familiyani berishni niyat qilib qo'ydim degandi. Kichik savol javobdan so'ng o'sha qo'l qo'yib berdi va ruxsat berdi. 2 oydan so'ng yana ZAGSga olib borib berib, shu dokumentlarni berdim, hamma yoqdan o'tildi va ruxsat berildi o'zgartirishga deb. Va o'sha ZAGSda o'sha yangi familiyam va yangi familiyamni yozib qo'yishdi. Ular ham bir hafta yoki 2 hafta davomida yangi metrika tayyor bo'lishini aytishdi. Yangi metrikam tayyor bo'lgandan so'ng, yangi familiyam tayyor bo'lgandan so'ng chaqirishdi. Borib o'sha qo'llarni qo'yib, ya'ni eski metrikam va eski pasportimni olib, almashtirilsin degan pechat urildi va tekshirilib, ma'lum bir joyga o'chirilib, o'sha olib qolindi ular tomonidan va pasportni stolga yuborishdi. Pasportni stolga borib, o'sha yana o'sha pasport uchun kerak bo'ladigan dokumentlarni yig'dim. Va shu pasportni stolga topshirib, rasmga tushib, qo'llarimizdan topshirib, pasportni stoldan o'tdim va 2 hafta davomida yangi pasport chiqarib berishligi kerak edi. Yangi pasport chiqqandan so'ng o'sha propiskaga yana uriladi, pechat va shu qo'l uriladi va shu bilan butun jarayon tugaydi va umuman olganda boshqa barcha eski familiyamga bog'liq bo'lgan har bitta dokumentni o'zgartirishimga to'g'ri keladi. O'sha bu INPC, pensionniy fond bo'ladimi, INN bo'ladimi? Haydovchilik guvohnomam, umuman barcha ism familiyam yuradigan joylarni o'zgartirib, yangi familiyaga o'zgartirib qo'yishim kerak. Bu jarayon menda sentyabrda boshlangan bo'lsam, yanvar oyida chiqdi. Bunda o'sha tekshiruv vaqtlari ketdi va ZAGSda ozgina ushlanib qolib, 2-3 hafta o'sha yozib berayotgan inson ishga chiqa olmadi kasallik tufayli va pasportni stolga topshirganda ham o'sha pasportda rasm yozgan xatoligi tufayli 2 haftada chiqargan narsani 1.5 oy davomida chiqarib berishdi va shunaqa force majeure paytlar tufayli o'sha umuman 4 oygacha cho'zilib ketdi. Umumiy hisobda 1 millionga yaqin pul ketibdi shu pasport familiyamni o'zgartirish uchun. Metrikada 300 ming so'm gerb xizmatiga to'landi, o'sha o'zgartirish tufayli hammasiga pasportga to'lanadi 115 ming so'm adashmasam. Va boshqa dokumentlar yig'ishga chiqarish, yig'ib berish, papka va hokazo pullarga ajratildi. 22 ming so'mdan o'sha ishchilarga o'sha yozib berishiga pul ketdi va hokazo. Umumiy hisob uzoqqa borganda 1 million so'm rasxod qildim shu jarayonga. Va o'sha o'zgartirishdan oldin o'sha internetga kirib, Lexus saytidan ham ko'rishinglar mumkin, Vazirlar Mahkamasining qarori bor.
familiya va ism o'zgartirish bo'yicha unda o'sha punktlar yozilgan. Qaysi paytda o'zgartirish mumkin va nima familiyaga va qanday holatlarda o'zgartirish mumkinligi yozilgan. Mani sharoitimda, mani vaziyatimda ham o'zim familiyam, o'sha ota-onam familiyasiga o'tkazishga qaror qilganim tufayli hech qanaqa muammolar bo'lmadi. Agar siz ham o'sha boshqa familiyaga o'tmoqchi bo'lsangiz, ota-onangiz familiyasi yoki nimani o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, o'sha qarorni ko'rib chiqib, o'sha punktga to'g'ri kelsangiz, ishingiz umuman muammosiz hal etib o'tiladi. Faqat yugur-yuguri to'g'risi juda ham ko'p byurokratiya hali ham juda ko'p. O'sha qog'ozni o'tdan olib kelish kerak, bu yerdan olib kelish kerak, kutish kerak, uni yozib berish, javob berish va hokazo juda-juda yugur-yuguri ko'p. O'zim ham kuniga bir kunimni ajratganimda ertalabdan kechgacha shu qog'ozbozlik tufayli yugurib yurardim. Bu o'zimni familiya o'zgartirishdagi tajribam edi. Balki kimlar uchundir bu video foydali bo'lar. Shunga umid qilaman va umuman olganda kimlar uchundir bu shunchaki qiziq va keyinchalik bilib qo'yadigan yaxshi informatsiyadir. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha.